Onasi. Labbay. Man 3 kunga ketyapman, bilasan a? Hech qayoqqa chiqmay, bo'ptimi? Agar birorta bir qanaqadir bozorlikmi, bu narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, ukamga aytaman, olib kelib beradi. San manga aytib qo'ysang bo'ldi, xo'p? Tezroq kelasizmi? Harakat qilaman. Endi 3 kunga shahardan tashqariga chiqyapmiz. Shuning uchun o'zing ehtiyot qilgin, eshikni qulflab o'tirgin, xo'pmi? Hech kimga eshikni ochma, o'zing ham chiqmagin. Xo'p, bo'ladi. Mani ruxsatimsiz uydan bir qadam ham tashlama, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Yaxshi, o'zingni ehtiyot qilgin. Ya, qo'yaver. Yaxshi. Agar bu narsa kerak bo'lsa, ha, xo'p. Bu narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, menga aytsang, men ukamga aytaman, olib kelib beradi, tushundingmi? Uydan ko'chaga chiqmay, hech kimga ochma eshikni. Allohga omonat, ehtiyot bo'ling. Bo'pti, xo'p, onasi, mayli. Bo'pti.